o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi tomonidan qabul qilingan yangi qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida buxoro viloyatining jondor tumanida tashkil etilgan navbatdagi tadbirda viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi ko'ngilli yo'l posbonlari korxona tashkilot xodimlari saflanishib kun davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar xususida topshiriqlarni oldilar buxoro viloyatida ham harakat ishtirokchilarini yanada hushyorlikka va sergaklikka chorlash bo'yicha yangicha tartib qoidalardan keng foydalanilmoqda mutaxassis fikricha yo'l transport hodisalarini oldini olishning eng samarali usuli bu targ'ibotning aholi o'rtasida muntazam yo'lga qo'yilishidir maxsus profilaktik tadbirlar doirasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan yo'l xaritasi ishlab chiqilgan holda bir qator chora tadbirlar ham belgilanib amalga oshirildi jumladan tumandagi yirik avtoturargohlarda aholi gavjum joylarda ustaxonalarda va diagnostik markazlarda haydovchilar va harakat ishtirokchilari o'rtasida profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi o'tkazilgan tushuntirishlar davomida haydovchilarga buklet va eslatmalar tarqatildi shuningdek maxsus monitor va televizorlarda ham video roliklar keng jamoatchilikka qo'yib berildi bundan ko'zlangan maqsad yo'l harakati xavfsizligi sohasiga doir qonunchilikka kiritilayotgan qo'shimcha o'zgartirish va yangiliklar bilan aholi va keng jamoatchilikni xabardor qilishdan iborat viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan transport vositalarini olib qochish va o'g'rilik eng ko'p sodir etilishi mumkin bo'lgan nuqtalar ya'ni avtomashinalar yuvish shaxobchalari va ustaxonalarda tushuntirish targ'ibot ishlari olib borilib mazkur joylarda fuqarolarga bukletlar tarqatildi eslatmalar va panolar o'rnatildi tadbir davomida tuman hududi bo'ylab reyd tadbirlari ham o'tkazilib qoidabuzar haydovchilarga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy ta'sir choralari ko'rildi bu kabi maxsus profilaktik tadbirlar buxoro viloyatining boshqa shahar va tumanlarida ham o'tkazilishi davom etmoqda